Ketsang ket, lekin Ketaman ham. Ya, ketsang ket. Ketaman ham. Lekin mani otamdan yodgorim bobom Murodjonimni qo'yib ketdim. Otamni otini qo'yganman bunga. Man, qara qani, man. Qara qani, ko'ramiz qanday qaraysan. Yo, o'ylab ko'r. Ketsam onang bilan, ketsam, yig'la, yig'la, u ham yig'lamaydi. Ketaman deyapti-ku. Hech qachon qaytmayman. Ya, qaytasan, qaytma, 10 yildan keyin hech kimga keraging bo'lmaydi. Buvicha bo'lasan, qolasan. Yo, bana bobom Murod. Qachon katta bo'lasan endi san, ha? Yo, bana bobom Murod, san endi eshakday bo'lding endi. Ya, Ozgina ko'zim bo'shab qo'lidan. Tur yoqqa, tur. Tur, ey harom. Man tushunmayapman-da, hamma yoq bo'tgan sani o'rningga bir qiz bersa bo'lmasdimi, ha? Baq baq qilma o'g'lim, man o'g'lim sani o'g'il kuchukday urganim yo'q. Bor, kirlarni yuv, bir uylarni уборка qil. Ya, man qilaymi? Ya, iflos, chop. Onajonim, sizni sog'indim. Tezroq qaytib keling. O'li onang keldi-yu, man uni qabul qildim, ha. Man na qabul qilaman? Ye, u 50 dan o'tgan u becha bo'lgandir o'zi. Ye. Baba Murod. Jonim bacham. Onang keldi. Dadam cho'lkacha kim? Ye, o'g'lingning onang bu. Qo'zimurod akajon, meni kechiring. Dadam uni kechirarlarmi yo'q? Kechirdim. U yangdan Yangida bangda qilma. Qarag'ani. Jonim o'zimni. Tinmay 3-4 marta kechiraydim. Bitta sigaret chekib дальше kechiraman. Boda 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 to'y muborak. Yana bu. Ey, yiq bebedan. Ha? Yiq bebedan. Kelin boda. Yiq beday. Ye, romantikani buzib. Qo'zi aka. Jazolang. Endi xotin 18 yildan beri. To'g'ri, isha bo'lmaganman. Bilardim. Mana xullas 18 yillik kirlarimiz shunday yig'ilib qolgan. O'sha kirlar yag'ir bo'lib ketgan, shularni yuvishing kerak, ana senga jazo. Nima bilan yuvishim kerak? Qo'ltiq bilan. Kirlar qo'ltiqqa yuviladi-ku. Ha, bu mana yumshadan shuncha gel olib kelib qo'yman. Geli bor, konditsioneri bor. Ibi, narxi eng arzon, sifati eng zo'ri shu Turkmaniston mahsuloti. Narxi juda arzon. Yuvib bo'lsam keyin jazolaysizmi? Ey, yuv bo'lsang, boku, yuv bo'lsang, shunaqa jazolayman sani. Yuvib bo'ldim. Ye, o'ylay o'zim yuv bo'ldingmi? Jazolang. Qarasang jazo. Xullas 18 yillik посуда miz ham yig'ilib qo'yganda, hammasi bir joyga to'plab qo'yganman. O'sha yumshani посудомойка geli bilan yuv hammasini o'sha tepaga qarashga qarab turaman. Jazo senga. Qo'zi aka. Sizga. Ye. Hali ham o'zgarmabsiz, bundan keyin ham o'zgarmaysiz. Ketaman. Endi lekin hech qachon qaytmayman. Ketsang ket, lekin bachaga tegma. Bachaga tegmang. E, bachangni ko'tingga tiq. Dada onam sizni tushunmadilar. Tushunmadi bacham. Planimiz bor edi. Planimiz законный edi, ye. Paloslarni polni yuvdirmoqchi edim. Ona shoshmang, men bu kishi bilan yashay olmayman. Aql degan narsa yo'q. Ya. Man nimani xato qildim? Ha! White boy. Мой кайф заработан.